Ha erkek kişi bo'lsin, ha ayol kişi bo'lsin, asl ihtilom bo'lishligini, ya'ni tushida biror narsani ko'rishlik, u faqat shu ihtilom g'usulni vojib qilmaydi bu narsa. Ya'ni ihtilom degani, ya'ni tepada aytdiki, u tush ko'rishlik. Bu tepadagi hadisdan bilamizki, mujarrad faqatgina shu bir shaxs tushida biror narsa ko'rishligini o'zi bilangina g'usl vojib bo'lmaydi. Balki ana shu g'uslni vojibligida shart qilinadigan narsa Nabiy sallallohu alayhi va sallam mash hadisda aytganlaridek, iza ra'atil ma, agar o'sha suvni ko'radigan bo'lsa, namlikni ko'radigan bo'lsa. Ya'ni bu manini chiqishligini belgisi. Shuning uchun Imom Tirmidiy rahimahulloh chiqargan hadislarida Nabiy sallallohu alayhi va sallam so'raladilarki, bir kishi uyg'ongan vaqtda tush ko'rgani esida yo'q, lekin namlik topadi, kiyimida namlik biladi, shunda g'usl qiladimi deb so'ralganlarida Nabiy sallallohu alayhi va sallam ha g'usl qiladi dedilar. A uni aksi, bir odam bir tush ko'rishi mumkin, lekin uyg'ongan vaqtida hech qanaqa bir suvi belgisi asari yo'q, unda g'usl qiladimi deb so'ralganlarida Nabiy sallallohu alayhi va sallam la g'usl alayhi dedilar. Ya'ni unga g'usl vojib emas dedilar. Demak, g'uslni ihtilom bo'lgan vaqtdagi aloqador joyi u ana shu ihtilomdagi bo'ladigan manini chiqishligida bo'ladi. Yana bu hadisda dalil borki, ayol kishi ham ihtilom qilishligi, ihtilom bo'lib qolishligi mumkin ekan. Va yana bir masalani tushunishligimiz mumkin bu hadisda. Qachonki bir shaxs ihtilom bo'lganini esiga tushirib qo'ysa, ya'ni muayyan bir vaqtdan keyin belgisini bilib qoldi, masalan peshindan keyin uxlagan edi, ihtilom bo'lib qolganini bilmadi, keyin u asr namozini o'qib qo'ydi, shomdan keyin yoki shom vaqtida bilib qoldi, u birorta bir asarni ko'rishlik bilan bilib qoldi. Shu vaqtda u nima qiladi deyilsa, u vaqtda u g'usl qilib o'qigan namozini qaytarib oladi. Sababi u xuddiki namoz o'qmagandek bo'ladi. Sababi Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytarlarki, la yaqbalullohu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Ya'ni sizlarni biringlar betahorat bo'lgan bo'lsa, tahorat olguncha namozini qabul qilmaydi. Bu holatda betahoratlik aniq bor, g'usl vojib bo'lgan unga. Lekin bilmay qolganligi uchun undan gunoh soqit bo'ladi, u gunohkor bo'lmaydi. Vojib uni bo'ynida mutaalliq bo'lib turaveradi. Vojibni ado qilishligi unda turaveradi. Vojibni ado qilishlik kerak, lekin bilmay qolganligi uchun uni vojibni
tashaganligi uchun gunohkor bo'lmaydi, kechiktirganligi uchun gunohkor bo'lmaydi. Qachon esiga tushsa shu vaqtda ado qilishlik kerak. Shuning uchun Umar radhiyallohu anhu dan naql qilinadiki, kishi fajr namozini kun chiqqandan keyin qaytib o'qib oladi. Sababi ehtirom bo'lganlari izlaridan chiqib qoladi yoki shunaqa bir holat bo'ladiki, namozni qaytarib o'qib oladilar. Lekin bu manini chiqishligi bu faqat ihtilomga xos, ya'ni tush ko'rishlikka xos faqat.